Eng zo'r sovg'a qo'shig'i bo'ladi. Xalqimiz, mana muxlislarimiz biza boshlanishda endi taniladigan paytimizda aytgan ashulamizni aytib beringlar deb ko'p so'rashadi. O'shani yangisini tayyorlaganmizku, shuni sovg'a sifatida ijro qilaylik. Bo'ldi. Bo'lmasa man ikki og'iz kirish so'zi qilib beraman. Yoshlar oila qilayotganda ko'pincha bo'lajak umr yo'ldoshini qaddi qomatiga qaraydi, uni qancha topish tutishiga qaraydi, lekin eng asosiy masalalardan bittasi ularni muchaliga e'tibor bermaydi. Vaholanki muchalda gap ko'p ekanda, qo'shiq shu haqida, qizlarga maslahat. Maslahatga muhtoj odamlarning maslahatlari. Marhamat. Assa! Assa! Yerga tegsang endi sen ertaklarga ishonma. Seni singlimdek ko'raman degan erkaklarga ishonma. Yerga tegsang ering bilan bir daryoda oqqin sen. Kunduz cho'ntak, kechalari po'stagini qoqqin sen. Yerga tegsang har haftada bir ikki kun dam bergin. Tuxumni ko'p bersang hamki atalani kam bergin. Yerga tegsang kim olsa ham yig'lamasdan kulib tek. Eng muhimi u yigitni muchalini bilib tek. Assa! Yerga tegsang qo'y muchalga sodda halim bo'ladi. Uni qo'y yo qo'chqorligi keyin ma'lum bo'ladi. Hassa! Qo'yon muchal yigitlarga baqirsang ham qo'rqadi. Chiroqni o'chirib hazillashib chaqirsang ham qo'rqadi. Hassa! Sichqon muchal yigitlarning foydasi ko'p zarardan. Agar unga tegsang bilki ovun kepti barordan. Hassa! Yo'lbars muchal dahshat solib kirgan bilan eshikdan, senga ishi tushgan payti farqi yo'qdir mushukdan. Assa! Maymun muchal bir ozgina hovliqma va o'pkasiz. Boz ustiga juda xavfli uyda yursa yubkasiz. Hassa! To'ng'iz muchal yigitlar qo'shilmaydi yomonga. To'ng'izligi tutgan payt chopadi to'rt tomonga. Hassa! Assa! Yerga tegsang ilon muchal chiqmasa ham inidan. Isiriqqa qo'shib tutat kal echkini junidan. Hassa! Dakang xo'roz katakda sevgidan sarmast bo'lar. Tovuq muchal yigitlarda immunitet past bo'lar. Ot muchalga yerga tegsang qo'ling yetsa uloqqa. Bir aybini aytib qo'yay teparni qulquloqqa. Yerga tegsang baliq muchal boysan bo'lsang bechora. Qadriga sen yetmasang gar nasibang teshik tog'ora. Hassa! Yerga tegsang sigir muchal tambal yalqov sergapdir. Molga o'xshab yotgan bilan turgan payti erkakdir. Yerga tegsang it muchalga keldi gapning xonasi. Suyakdayin g'ajir seni ajratolmas onasi. Assa! Xullas kimga yerga tegsang ixtiyoring o'zingda. Muhabbating balqib tursin yonib turgan ko'zingda. Hassa! Hassa! Zotirjon Ochildiyev, Ortiq Sultonov. Ovoz. Salomat bo'linglar. Shogird ukalarimizdan ovoz ohinga guldiroz qarsaklaringiz. Rahmat. Rahmat.